Assalomu alaykum. Navbatdagi videoga xush kelibsizlar. Oxirgi payt chiqarayotgan videolarim o'zimga o'xshagan yosh bolasi bor bo'lgan onalar uchun ko'proq foydali deymizmi yoki bo'lmasam qiziqarli deymizmi? Shunaqa videolar bo'lyapti. Buning uchun albatta boshqalardan uzr so'rayman. Sabr qilinglar. Xudo xolisa oz qoldi chillamiz chiqishiga. 28 mart kuni Yasmina xonni chillasi chiqadi. Va aynan chillamiz chiqqandan keyin qizim bilan bemalol bir joylarga borsam bo'ladi va bolamiz sayrlarga olib chiqaman. Ana shu fursatlardan foydalanib keyin vlog videolar ham chiqarishni boshlayman. Ungacha ham esa obzor videolar va o'zimni tajribamdan kelib chiqib bir nimalar ko'rsatib video chiqarib turaman. Xo'sh, bugungi videoyim nima haqida bo'ladi? Videoyimni nomidan bilgan bo'lsalaringiz kerak va obloshkadagi rasmdan tushungan bo'lsalaringiz kerak bugungi videoyimni. Mana manbi kenguru sumka deyiladi, adashmasam. Juda ham ko'p yosh onalarimiz keng foydalanadigan kenguru sumka haqida bo'ladi. Ko'chalarda yurganimizda juda ham ko'p onalarda kuzatamiz, ko'ramiz, aynan mana shu sumkalardan foydalanib bolalarini olib yurishadi. Xo'sh, bu sumka qanchalar biz uchun foydali, qanchalar biz uchun zararli? Mana shu haqda bugun video tayyorlashni lozim topdim. Demak, bu sumkani aynan mana shu korobkadagi, mana bu ham уже ochilgan, lekin bir marta ham ishlatilmagan, yangi turgan sumkani biz Imonaxon tug'ilganda xarid qilganmiz internet orqali va o'shanda, demak, 2,5 yil deyarli bo'ldi. O'shanda eng yaxshisini odamlar yozgan odzivdan kelib chiqib, eng yaxshisini tanlashga harakat qilganmiz. Sumkamiz kelgandan keyin, ya'ni dastavka bo'lgandan keyin, ishonasizmi, turmush o'rtog'im bilan birga rosa hayron bo'lganmiz. Shu qadar noqulay bo'lgan sumkani qanaqa qilib odamlar taqadi? Qanaqa qilib bolani bunga hisob yuradi deb rosa hayron bo'lganmiz va ishlatib ko'rmoqchi bo'lganman. Turmush o'rtog'im juda ham qarshi bo'lganlar taqishimga, sababi buni bitta o'zingiz epla olmaysiz deganlar. Chunki hozir ochaman, ko'rsataman, qanaqadir ashqal-dashqallari ko'p bo'lgan, juda ham bir noqulay ko'rinishga ega bo'lgan sumka, lekin uni onalar shunaqa chiroyli qilib taqib yurishadiki, xuddi shunday olib taqib bolasini sop qo'yib chiqib ketganday tuyuladi. Xo'sh, biz hozir yashaydigan joy Bruklinda, eng xitoyliklar ko'p turadigan territoriyasida turamiz. Bilasizlar, xitoyliklar, koreyslar, yaponlar qadim-qadimdan bolalarini orqalariga opichlab yoki yonlariga mana shunaqa taqib, bugungi kunga kelib yonlariga taqib olib yurishadi o'zi bilan bolasini. Va atrofda ham juda ham ko'p ko'raman aynan mana shunaqa nafaqat onalar, balki otalarni ham mana shunaqa sumkalarda bolalarini olib yurganini juda ham ko'p ko'raman. Va yaqinda Imonaxonni narsalarini chiqardim. Imonaxon ishlatgan, Imonaxonda ishlatgan va ishlatmagan narsalarimiz orasida bu sumka ham chiqib keldi. I сразу internetga, ya'ni Instagram sahifamga istoriya qo'ydim. Odamlarning fikrini bilish uchun shunaqa so'rovnoma qo'ydim. Bu sumka qanchalar qulay, taqsam qiyin emasmi, ishlata olamanmi, xavfsiz emasmi degan savollarni bergan holda so'rovnoma qo'ydim va juda ham ko'pchilikdan javob oldim. Deylik, 100%dan 75-70% odamlar taqing juda ham qulay, juda ham zo'r degan javoblarni berishdi. 25-30% onalar, ayollar juda ham noqulay, men ham taqa olmaganman sizga o'xshab, rosa ham xavfsizligiga o'xshaydi, taqmay qo'yavering, bola uchun juda ham noqulay, bu terlaydi bola ichida, ishlatmaganman, olgandan beri uyda yotibdi degan javoblarni oldim. Albatta, o'sha javoblarni jo'natgan insonlarga o'zimga rahmatlarimni aytaman, chunki o'sha javoblardan kelib chiqib o'zimda ishonch paydo bo'ldi. Men buni sinab ko'rishim kerak, agar epla olsam taqishim kerak degan xayolga keldim va hozir shu videoni olishdan oldin albatta taqdim. Yasminani taqib ko'rishga harakat qildim bu sumkada.
to'g'risini aytsam ozgina qiynaldim, lekin epladim и qayta коробкаga joylab video olishni boshladim. Xo'sh, bu sumka nima uchun kenguru deyiladi? Aynan bilasizlar, kenguru hayvoni bolachasini o'zining xaltachasida olib yuradi o'zi bilan birga. O'shandan kelib chiqqan holda kenguru sumka deb nomlangan bo'lsa kerak. Juda ham qulay, juda ham zo'r, udobni deb maqtolmayman, chunki hali ko'chalarda taqib yurganim yo'q. Lekin buni albatta tajriba qilib taqib ko'rmoqchiman, chunki olganman, shunday yangi turibdi. Просто так turgani жалко albatta, o'shaning uchun imonada taqolmadim. Yasminada hali kolyaska, Yasmina qizimga zakaz qilmadik, kolyaskamiz kelgunigacha zakaz qilganimizgacha va kelgunigacha bu sumkani taqib foydalanib ko'rmoqchiman. Keliklar, ochamiz. Demak, bu 8 pounddan 40 poundgacha bo'lgan bolalar uchun ekan, ya'ni 3, 6, 18 kilogacha bo'lgan bolalar uchun ekan. Demak, 18 kilogacha bo'lgan bolalarni ko'tarar ekan. Buni qaranglar, biz bu sumka kelganda rosa hayron bo'lganmanda turmush o'rtog'im bilan, voy, buni qanaqa qilib taqadi deb ke YouTube'da videolarini ko'rganmiz, qanaqadir noqulayligini sezganman. Buni qaranglar, qanchalar taqur-tuquri ko'p bo'lgan. Shunaqa maxsus sumka, lekin bugun buni ishlatib ko'rdim va ozgina qulayligini his qilgan holda hozir sizlarga ham taqib ko'rsatmoqchiman. Amerikada juda ham ko'p onalarni, otalarni bunaqa sumkada bolasini olib yurganini ko'raman. Demak, mana bel qismida maxsus remen bor, o'tkazamiz va taqamiz. Har gal, har qaysi mana shu anaqani remen deydigan bo'lsak, o'tkazganda mana mana bu yonida ipi bo'ladi, o'sha ipidan tortib mustahkamlab olsak bo'ladi. Demak, keyingi qiladigan jarayon bu mana mana bir qismini taqish. И mana hammaqa qilib, mana bu yerda maxsus remenda bor, manaki bu yerdan qistiriladi, bu yerda ham bor. Qistiriladi и oxirga qistiriladigan joyi mana bu yerda ham bor. Ikkita bulani ham manaqa qilib qistirib, bolani solib olib yursa bo'ladi. Bilmadim, men uchun qanaqadir qo'rqinchliroq tuyuldi boya taqqanimda. No, qo'rquvni yengib, bu sumkani taqsa qulayligi bor albatta. Mana maxsus kisalari bor, bemalol bu cho'ntaklariga kalitlarni rasmda ko'rsatilgan va videoda ham ko'rdim YouTube'da. Aynan mana shu brand nomini yozib, shu kenguru sumkani, shu kenguru sumka uchun olingan videoni ko'rdim. Demak, kalit, telefon, pampers va bola uchun zapas, влажный салфетка hamda yangi kiyimchalarni solib yursa bo'ladi. Kelinglar, endi Yasminani hozir bu sumkaga o'tkazib ko'raman. Qani, qanchalar eplayman. Mana bu yoq qismlarini bemalol taqoldim. Bu yoq qismi shunday turadi. Qizimni qornini to'ydirib uxlatdim. Hozir qo'limga olaman. Demak, bolani qo'lini mamda ko'tarib olish kerak. Oyoqchalarini ochib ehtiyot bo'lgan holda albatta. Mana, mana shu tarzda bolachalarni o'tkazib olsa bo'lar ekan. Agar kattaroq bo'lgan bolalarni mindirsa, qo'llarini mana bu yerdan chiqarib olish kerak ekan. Kichkinaroq bolalarni qo'li bu yerdan chiqib turishi ma'qulligi ko'rsatilgan. Bilmadim, ko'chada bu qanchalik qulay. Meni turmush o'rtog'im buni o'zingiz eplolmaysiz deganlariga men ham ko'nganim sababi
ya'ni bitta odam bir o'zi buni taqqanda noqulay bo'ladi. To'satdan deylik bola yig'lab qolsa, o'zingiz yetishingiz qanaqadir qiyinday tuyulgandi menga. O'shaning uchun turmush o'rtog'im bilan yurganimda buni taqaman deb keyinchalik o'yladim va holanki biz buni umuman ishlatmadik. Shundoq mana yangiligicha turibdi. No, Instagramdan juda ham ko'p kishi buni noqulayligi haqida yozishdi. Ya'ni juda ham issiq, bola terlaydi. O'zingiz eplolmaysiz, bolani olishga qiyin bo'ladi. Shunga o'xshash gaplarni oldi. Yozishgan ekan i ko'pchilik yozgan xayolimga xuddi bola tushib ketayotgandek qo'rqib qo'rqaman, o'shancha ko'tarmayman degan izohlarni yozgan ekan. Haqiqatan o'zim ham birinchi marta boya videoni olishdan oldin ishlata olamanmi buni deb taqib ko'rganimda menga ham juda ham noqulayday tuyuldi. Haqiqatan даже sumkalarni hamma yog'ini berkitib, mahkamlab olganimdan keyin mana shunda ushlab oldim. Xayolimga xuddi bolam tushib ketayotgandek qo'rqinchli bo'ldi, lekin o'ylab qarasam, u qadar qo'rqinchli emas, juda ham kerak bo'lsa qulay. Mana qaranglar, kisalari bor, bemalol bu yoqqa mana kalitlarni sotsa bo'ladi. Telefonlarni sotsa bo'ladi va kerakli narsalarni ham o'zi bilan olsa bo'ladi. Bilmadim, qanchalar bugungi obzor video ham sizlar uchun foydali yoki qiziqarli bo'ldi. No, men uchun albatta esdalikka qolishga arziydigan juda yaxshi video bo'ldi. Agar kunisib ketsa, mana qilib ochib qo'ysa bo'lar ekan. Sovganda yopib qo'ysa bo'lar ekan. Xullas, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Shu bilan bugungi videoga yakun yasayman. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, albatta yorimasdan tekin turadigan like bosib qo'yinglar.